Assalomu alaykum. Sizlar bilan Xudoybek Muhammad. Bugungi ma'ruzamiz biznes boshqarish tizimi haqida gaplashib o'tamiz. Bu bir qancha rejalar asosida albatta. Tizim haqida, aynan biznes boshqarish, tizim hammasi haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, eng avvalo bir narsaga e'tibor berishimiz kerak. Tizim nima bu? Misol tariqasida shuni aytib o'tishim mumkinki, soatni olaylik. Soatda qayerdadir bir nosozlik bo'lsa, batareykasi qayerda ishlamay qolsa, u tizim buziladi. O'z-o'zidan avtomatik ishlamay qoladi. Bu nosozlikni albatta tezroq bartaraf qilish kerak va o'sha soatni ishlashi uchun biznesda ham xuddi shunday tizim deb oladigan bo'lsak, bu tizimni doimiy ishlab borish uchun esa siz doimiy monitoring ishlarini amalga oshirishingiz kerakligini aytib o'tishim mumkin. Bugungi ma'ruzamiz 3 ta reja asosida amalga oshiramiz. Biznesni boshqarish tizimining asosiy tushunchalari va funksiyalari haqida gapirib o'tamiz. Amaliy boshqaruv usullari va tizimning real dunyo misollari haqida gapirib o'tamiz va boshqaruv tizimini takomillashtirish va muammolarni hal qilish metodlari haqida gapirib o'tamiz. Shunday qilib biznes boshqarish tizimiga kirish. Demak, biznes boshqarish tizimi nima? Bu shunday narsaki, tashkilotning resurslarini samarali boshqarish orqali maqsadlarga erishish uchun mo'ljallangan tizim hisoblanadi. U faoliyatlarni muvofiqlashtirish, strategik rejalashtirish, nazorat qilish va optimallashtirish funksiyalarini o'z ichiga oladi. Bu tizimning asosiy maqsadi raqobatbardoshlikni oshirish va muvaffaqiyatni ta'minlash uchun samarali boshqaruv mexanizmlarini ishlab chiqishdir. Shuningdek, tizim barqaror rivojlanishini ta'minlash, resurslardan samarali foydalanish va risklarni boshqarib, sifatli xizmat ko'rsatishni maqsad qilish kerakligini aytib o'tishimiz mumkin. Mana shu tizimlarni hammasini muvofiqlashtirib, bitta yagona shakllantirib, tizim sifatida aytib o'tishimiz mumkin. Shunday qilib, asosiy tushunchalar haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, biznes boshqarish tizimi haqida bu kompaniyaning maqsadlariga erishish uchun tashkil etiladigan struktura va jarayonlar to'plamidir. Bu strategiya tashkilot va jarayon bir-biri bilan bog'liqligini ta'minlaydi. Tizimning asosiy elementlari strategiyalar, tashkilotlar, jarayonlar va strategiya kompaniyalarning uzoq muddatli maqsadlarini belgilab beradi. Tashkilot resurslarini boshqaradi, jarayon esa kundalik faoliyatni amalga oshirib boradi. Tizim elementlari o'zaro bog'liq bo'lib, ular bir-biri bilan to'ldirib boradi doimiy va umumiy biznes samaradorligini oshiradi. Tizim qanchalik elementlar muvofiqlashib ishlatilsa, bu o'sha samaradorlikni yana bir karra oshirib beradi. Misol tariqasida yaxshi strategiya va samarali jarayonlar muvaffaqiyatga erishish muhim omil sifatida aytishimiz mumkin. Misol tariqasida oddiy bitta magazin ochadigan bo'lsangiz, doimiy tovar yoki mahsulot xizmatlar oluvchi joylaringiz, sotadigan joylaringiz, xaridorlar, bozor taqli hammasini demak bitta jamlanma shakllantirib tizim sifatida amalga oshirishingiz kerak va asosiy tizimni doimiy to'liq ishlab borish uchun esa monitoring hech qachon esingizdan chiqarmasligingiz shart, lozim, darkor hisoblanadi. Keyingi slaydimizda biz rejalashtirish funksiyalari, tashkil etish va resurs taqsimoti va nazorat va baholashni aytib o'tishimiz mumkin. Bu biznes boshqarish tizimining funksiyalari hisoblanadi. Strategik, demak, rejalashtirish deganda eng avvalo shunga e'tibor berishimiz kerak. Har qanday biznesni amalga oshirishingizda siz strategik va operatsion rejalashtirishni amalga oshirishingiz shart hisoblanadi. Eng avvalo bu maqsadga ketma-ketlik tarzda, demak, zinama chiqib borishimiz, resurslarni taqsimlashimiz va vazifalarni aniq komandaga bo'lib berishimiz hisoblanadi. Keyingisi resurslarning samaradorligini va taqsimoti haqida gapirib o'tadigan bo'lsa, o'sha tashkilotlar tuzish bilan ish jarayonlarini optimallashtirishimiz zarurligi va struktura va jarayonlarni belgilashimiz zarurligini aytib o'tamiz. Agar hozir e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha tizimlashtirilgan marketingga ega bo'lgan turli xil biznes ko'rinishda bizneslar mavjud holatda, misol uchun Cardinka deyishimiz mumkin yoki chet ellarda Pyaterочка magazinlar tizimlashtirilgan. Bu tizim shunday ishlaydiki, agar o'sha tizimda risk qanchalik yuqori bo'lsa, daromad ham shuncha yuqori bo'ladi. Agar risk qancha past bo'lsa, daromad ham shuncha kam bo'ladi. Tizimlashtirilgan va buni albatta menejerlar buni doim monitoring olib borib, ishini demak kuzatib, ishni amalga oshirib boruvchi menejer hisoblanadi. Va nazorat va baholash, natijalarni monitoring qilish, o'lchash, tahlil qilish va kerak bo'lsa jarayonlarni va strategiyalarni moslashtirish orqali boshqaruvni kuchaytirish haqida gapirib o'tyapmiz. Keyingi slaydimizda biznes boshqarish tizimi samaradorligini oshirish, raqobatbardoshlikni kuchaytiradi va
ERP kabi texnologiyalar yordamida jarayonlarni optimallashtirib beradi. Qiyinchilik orasida o'zgarishlarga moslashish qiyinligi va investitsiya talab qilinishi va resurslar yetishmasligi kirishi mumkin. Tizimni va bu yerda riskni ham qo'shib o'tamiz albatta. Tizimni takomillashtirish uchun jarayonlarni tahlil qilish, xodimlarni o'qitish, texnologiyalarni yangilash va maslahat xizmatlaridan foydalanish mumkinligi. Aynan mana shu tizimni takomillashtirish, doimiy samaradorlikni oshirish, takomillashtirib borish deganda albatta kadrlar, o'sha menejerlar, kadrlar, ishchi xodimlar doimiy ularni o'qitib borishimiz va yangi texnologiya foydalanish usullarini o'rgatib borishimiz zarur va zamon bilan hamnafas yashashimiz kerakligini doimiy tushuntirib borishimiz kerakligi aytiladi. Bu o'sha biznesni tizimlashtirish foydalari va qiyinchiliklari haqida gapirib o'tdik. Biznesni boshqarishning afzalliklari va muhim muammolar tahlil qilinadi. Shu bilan birga tizimni takomillashtirish yo'llari muhokama qilinishi shart. Doimiy. Agar siz bir o'zingiz ishlayotgan bo'lsangiz, doimiy tahlil bilan ishlashingiz kerak. Agar komandaga ega bo'ladigan bo'lsangiz, o'sha biznes boshqarishda tizimlashtirgan biznesingiz bo'lsa, albatta doim monitoring va birgalikdagi o'sha komandada ishlash va rag'batlantirishni amalga oshirishingiz kerakligi haqida aytib o'tyapmiz. Keyingisi o'sha boshqaruv usullari. Amaliy boshqaruv. Umumiy ma'lumotlar va amaliy usullarni qo'llash misollar tariqasida. Umumiy ma'lumotlar nima bular? Amaliy boshqaruv usullari biznesdagi jarayonlarni samarali boshqarish uchun qo'llaniladi. Ular real muammolarni hal qilishda keng qo'llanilishi haqida gapirib o'tamiz. Ular strategik va operatsion boshqaruvda ishlatiladi. Ishlab chiqarish, marketing, moliya va inson resurslari sohalarida qo'llanib boriladi. Ya'ni bularni umumiy tarzda doimiy nazoratda ushlash va takomillashtirib borish. Takomillashtirib qanchalik yaxshi takomillashtirib borsangiz, bu samaradorlikni yuqori ko'rsatkichga olib boradi. Va boshqaruvda amaliy usullar muammolarini aniqlash, o'sha risklarni doimiy aniqlash, bilamizki risklar bir necha turlarga bo'linadi. O'sha risklar qancha risklarni doimiy, demak, o'sha loyihalarimiz doimiy ularni joy-joyida hal qilib borishimiz kerak. Va yechim ishlab chiqish va tatbiq etish uchun qo'llanilishi shart. Masalan, misollar ishlab chiqarishni optimallashtirish uchun ishlab chiqarish liniyalarini doimiy ko'rib borishimiz kerak. Bank xizmatlari mijozlarini tahlil qilish va ehtiyojga mos xizmatlarni taklif qilish yoki sifat nazoratini amalga oshirishdir. Tizimning real dunyosi misollar tariqasida biznes boshqaruvning amaliy misollari katta tashkilotlardan SAP yoki ARS yoki ERP kabi tizimlar foydalanadi. Bu tizimlar biznes jarayonlarini birlashtirib samaradorlikni oshirib boradi. Misollar oladigan bo'lsak, Amazon logistik, inventar va boshqaruv tizimlari orqali raqobatlashishni ta'minlaydi. Bu tizimlar moslashuvchanlik va samaradorlikni oshiriladi. Tajriba o'rganilgan saboqlar esa tizimlarni joriy qilishda muammolar, xodimlarni o'qitish, ma'lumot xavfsizligi, doimiy rivojlanish muhimdir. Bu esa muvaffaqiyat uchun asosiy shartlardan biri hisoblanadi. Ya'ni mana bu yerda aytib o'tganimizdek, o'sha hozirgi kunda raqamli davrda yashayapmiz. Raqamlashtirib har bir axborotlar asosida albatta biz ishlarimizni belgilab olamiz. O'sha raqamlashtirilgan holda ishlarimizni olib borib ko'rganingizdek bir qancha programmalar berilyapti bu yerda. ARENS, SAP va ERP kabi programmalardan foydalanish mumkinligini aytib o'tyapmiz. Amaliy boshqaruv usullaridan foydalari. Amaliy boshqaruv usullari tashkilotning samaradorligini oshirishi mumkin. Bu usullar bilan rahbarlar xodimlar o'rtasida samarali muloqot va muvofiqlik ta'minlanadi. Muammolar tez va aniq joyida hal qilinadi. Ularning biznes samaradorligiga katta ta'siri, misol tez qaror qabul qilish, ishlab chiqarishni optimallashtirish va resurslarni tejamkor ishlatish bilan natijalar yaxshilanadi. Amaliy usullar orqali muvaffaqiyatli misollar yuzaga kelgan, masalan, JIT yoki Eagle metodlar samarali boshqaruvni ko'rsatadi. Misol bular. Albatta, muammolarni tez hal qilish va o'sha og'riqli nuqtani, kasallik nuqtasini topib, uni demak, o'z davosini berish kerakdir va albatta innovatsion texnologiyalarni qo'llagan holda hisoblanadi. Amaliy boshqaruvdagi muammolar esa muammolar asosan kommunikatsiya muammolari, resurslar yetishmasligi yoki motivatsiya pasayishi bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar hisoblanadi. Bu yerda resurslar yetishmovchiligi, bilamizki, resurslar bir qancha yo'nalishlarda amalga oshiriladi. Bank tomonidan resurslar, o'z mablag'laridan bo'lgan resurslar va davlat subsidiya asosida resurslardan aytib o'tishimiz misol tariqasida. Kommunikatsiya muammolari va motivatsiya pasayishi. Motivatsiya bu kim? Xodimlaringiz, ishchi xodimlaringizga doim muloqotda bo'lishingiz va ularni doim rag'batlantirib borishingiz va ular bilan ularning kamchiliklarini bo'lsa joyida bartaraf qilish va doimiy ularni motivatsiyaga to'ldirib, ularni doimiy demak qo'llab-quvvatlash hisoblanadi.
xodimlar asosiy sizni muvaffaqiyatga olib boruvchi resurs hisoblanadi. Muammolarni aniqlash, jamoaviy ish, innovatsiya, xodimlarni rag'batlantirish va texnologiyalardan foydalanish kabi strategiyalar muhimdir. Bu esa samaradorlik doimiy oshib boriladi. Real misollar orqali tahlil qilish mumkin muammolarni. Misol uchun ishlab chiqarishdagi kechikishlar va sifat muammolarni aniqlash va yechimlarni joriy qilish orqali hal etiladi. Hozirgi kunda yangi O'zbekistonda mana shu aynan sifatga alohida urg'u berilyapti. Sifatli mahsulot har doim bozorda o'z o'rnini topadi va eksport hajmi ko'tarilib boryapti. Bu kichik biznes va xususiy tadbirkorlikning demak rivojlanganini dalolat beradi. Va xulosa tavsiyalarda davomiy monitoringda, ya'ni o'sha nazoratni hech qachon esdan chiqarmasligimiz, jamoaviy ishlarni doimiy amalga oshirishimiz va texnologiya, innovatsion texnologiyadan doimiy foydalanishimiz va motivatsiya va resurslarni boshqarish muhim va bu muammolarni kamaytiradi va samaradorlikni doimiy oshirib boradi. Boshqaruv tizimi roli haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, boshqaruv tizimi ahamiyati resurslarni samarali boshqarish, maqsadlar belgilash va strategiyalarni amalga oshirish muhimdir. Bu tizimlar tashkilot rivojiga katta ta'sir ko'rsatadi. Jarayon tahlili, muammolarni aniqlash, innovatsion yondashuvlar, strategiya rejalashtirish, texnologik yangilanishlar orqali boshqaruv tizimlarini takomillashtirish mumkin. Muammo hal qilish metodlari sifatida muammolarni aniqlash va tahlil qilish bosqichida muammo sabablarini aniqlash uchun sabab natija diagrammalari va SWOT tahlili kabi metodlardan foydalanadi. SWOT tahlili bilamizki, o'sha kuchli, kuchsiz tomonlarni ko'rsatib berish va bozorni tahlilini beradi. Bu sizning asosiy og'riq nuqtalaringizni ko'rsatib beruvchi metodlardan biri hisoblanadi. Bu jarayonda hal qilish jarayonida avvalo muammo haqida to'liq ma'lumot to'planadi, so'ngra yechim ishlab chiqiladi. Ularni amalga oshirishni nazorat qilib, doim monitoringda bo'lishi shart. Muammo hal qilishning tamoyillari aniq va o'lchovli bo'lishi, muammo muallifning maqsad va ehtiyojlariga mos kelishi hamda muammo uchun yechimlar ishlab chiqish jarayonida ijodkorlik va tizimlilik muhim hisoblanadi. Bu aslida muammo hal qilishning asosiy tamoyillari, muammolarni aniqlash va tahlil jarayoni, shuningdek muammo hal qilishda asosiy qadamlar ko'rib chiqiladi. Innovatsion yondashuvlar deganda hozirgi kunda aynan mana shu innovatsion yondashuvlar orqali texnologiyalar rivojlanishi va texnika inqilobi desak ham bo'ladi. O'sha boshqaruvda innovatsion yondashuvlar va metodlarni qo'llash anglatiladi. Misol uchun sun'iy intellekt orqali katta ma'lumotlar, intellekt orqali yig'ilgan ma'lumotlar va bu ma'lumotlar sizning samaradorligingizni oshiruvchi vosita hisoblanadi. Yoki muammo hal qilishda blokcheyn va avtomatlashtirilgan tahlil vositalari kabi innovatsion yondashuvlar muhim rol o'ynaydi. Bu usullar biznes jarayonlarini rivojlantirishga asosiy yordamchi vosita hisoblanadi. Boshqaruv tizimida o'zgarishlar deganda o'zgarishlarni boshqarish strategiyalari. O'zgarishlarni boshqarishda strategiyalar muhim rol o'ynaydi. Muvofiqlashtirilgan yondashuvlar, kommunikatsiya, motivatsiya usullari, Levining modeli, Kattining 8 bosqichli yondashuvlar kabi metodlar muvaffaqiyat uchun muhim hisoblanadi. O'zgarishga tayyorgarlik ko'rish, tashkilotchi diagnostika o'tkaziladi, xodimlar fikr va ehtiyojlari aniqlanadi, o'qitish, kommunikatsiya va resurslar bilan tayyorgarlik oshiriladi va muvaffaqiyat ta'minlanadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana shunday qilib biz xulosa tariqasida aytishimiz mumkinki, o'sha biznesni tizimlashtirish yoki mana shu aynan biznes haqida mana shu ma'ruzamizni aytib ko'rib o'tdik. Biznesni boshqarish tizimi haqida demak aynan mana tizimlashtirilgan shaklda demak hech qachon esdan chiqarmangki, tizimda kamchilik topildimi, uni tezda bartaraf qilish kerak. Agar bartaraf qilmasangiz, sizda muammolar paydo bo'ladi. Bu muammolar kichik muammolar yiriklashib ketadi va samaradorlikni pasaytiradi. Samaradorlikni oshirish uchun yuqorida keltirib o'tgan xulosalar aytishimiz mumkinki, o'sha inson resurslari, kapitallaringiz yoki boshqa moliyaviy resurslar, boshqa resurslaringizni o'z vaqtida jalb qilishingiz va motivatsiya berishingiz xodimlaringizga asosiy muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bilan ma'ruzamizni yakunlaymiz. Hammaga rahmat.